bu ozodlik radiosi pragadan gapiramiz assalomu alaykum mikrofon oldida men mehribon bugun dasturimizda sobiq bosh prokuror va dxx raisi ixtiyor abdullayev ustidan yopiq mahkama boshlandi zominda prezident kelishiga qirq besh daraja issiqda byudjetchilar yo'l tozalashga chiqarildi o'zbekiston rossiya bilan harbiy texnikaviy hamkorlikni kuchaytirmoqda tafsilotlar uchun qoling qolingozodlikda xabarlar assalomu alaykum efirda yangiliklar bilan ahmad umar o'zbekistonda ikki ming o'n to'qqizinchi yil birinchi oktyabrgacha import qilingan go'sht shuningdek qoramol va parranda qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilindi bu haqda adliya vazirligining telegram tarmog'idagi huquqiy axborot kanali ma'lumot tarqatdi vazirlik ma'lumotiga ko'ra hukumat qarori bilan o'zbekiston respublikasida ishlab chiqariladigan realizatsiya qilish oborotlari qo'shilgan qiymat solig'idan ozod etiladigan oziq ovqat mahsulotlari ro'yxatiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan xabarda qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilish bo'yicha imtiyoz o'zbekistonda ishlab chiqariladigan ayrim turdagi oziq ovqat mahsulotlarini chakana va ulgurji realizatsiya qilinganda berilishi urg'ulangan tojikiston ikki ming o'n to'qqizinchi yil boshidan beri o'zbekistondan sakkiz butun o'ndan yetti million dollarlik tabiiy gazni qabul qilib olgan bu haqda tojiktransgaz ochiq aksiyadorlik jamiyati rahbarining birinchi o'rinbosari shavkat shoimzoda o'n beshinchi iyul kuni dushanbeda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida bildirdi deya xabar qilmoqda tojikiston mahalliy nashrlari shoimzoda shu kunda tojikistonda o'zbek gazining asosiy iste'molchilari sanoat korxonalari bo'lib hisoblanishini qayd etgan o'zbekiston olti yillik tanaffusdan so'ng o'tgan yil aprelidan tojikistonga tabiiy gaz yetkazib bera boshlagan ikki ming o'n sakkizinchi yili tojikistonga ellik to'rt million kub metr o'zbek gazi eksport qilingan ukraina ustida malaysiya airlines shirkatiga qarashli mh o'n yetti uchog'i otib tushirilishi oqibatida halok bo'lgan yo'lovchilarning oila a'zolari hamda ular yashagan davlatlar elchixonalari besh yil oldin sodir bo'lgan fojiani xotirlamoqda mh o'n yetti reysi bilan parvoz qilayotgan uchoq ikki ming o'n to'rtinchi yilning o'n yettinchi iyulida urush zonasi ustida ukraina hukumati boshqaruvida bo'lmagan hududda buk raketasi bilan urib tushirilgan fojia ikki yuz to'qson sakkiz nafar odam jumladan sakson nafar yosh bola umriga zomin bo'ldi bir yuz to'qson uch fuqarosini yo'qotgan niderlandiyada xotira marosimlari o'n oltinchi iyul kuni boshlandi shu kuni niderlandiyada fojia bo'yicha konferensiya o'tkazildi mh o'n yetti halokatini o'rganib chiqqan qo'shma tergov guruhi uchoqni urib tushirishda foydalanilgan buk raketasi rossiyadan olib kiritilganini aniqlagan moskva ikki ming o'n to'rtinchi yilning martida ukrainaning qrim mintaqasini anneksiya qilib olganidan beri ukraina sharqida rossiyaparast ayirmachilarni qo'llab keladi qirg'izistonning issiqko'lida bedarak yo'qolgan qozog'istonlik sayyoh o'n oltinchi iyul kuni o'zi dam olayotgan pansionatga qaytgan bu haqda issiq ko'l viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumot tarqatdi avvalroq ellik uch yoshli qozog'istonlik o'n to'rtinchi iyul kuni plyajda ijaraga olgan skuterda ketganicha qaytib kelmagani xabar qilingan edi u militsiya va o'nlab qutqaruvchilar tomonidan qidirilayotgan edi ichki ishlar boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra sayyoh ortga qaytganidan keyin ko'lning janubiy sohiliga yetib borganida skuter cho'kib ketgani va pansionatga taksida qaytishga majbur bo'lganini aytgan vaziyatni to'la o'rganish uchun qozog'iston vatandoshi issiqko'l tuman militsiya bo'limiga taklif qilingan deyiladi ichki ishlar boshqarmasi xabarnomasida qirg'iziston poytaxti bishkekda raqamli transformatsiya sharoitida ommaviy axborot vositalaridagi erkinlik va pluralizm deb nomlangan markaziy osiyo media anjumani bo'lib o'tmoqda forum ochilishida nutq so'zlagan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining matbuot erkinligi bo'yicha vakili arlem dezer markaziy osiyo mamlakatlari uchun so'z erkinligi alohida ahamiyat kasb etishini ta'kidlab bu borada davlat idoralari bilan birga hal qilish lozim bo'lgan ko'plab masalalar borligini qayd etdi checheniston madaniyat vaziri hoj baudi dayev ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lib ketgan chechen pop xonandalariga rasmiylarning ruxsatsiz qo'shiq kuylash va konsert berishini taqiqlab qo'ydi dayevning musiqachilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvga oid lavha grozniy davlat kompaniyasi orqali namoyish qilindi lavhada ta'kidlanishicha so'nggi vaqtlarda youtube chechen urf odatlari va an'analarini chetlab o'tib keng omma oldida chiqish qilayotgan o'zini artist deb hisoblovchilar uchun maydonga aylanib qolgan vazirga ko'ra agar kimdir artist bo'lmoqchi bo'lsa unda albatta madaniyat vazirligi qoshidagi maxsus komissiya tomonidan tasdiqlangan repertuar bo'lishi kerak komissiya rasman ma'qullaganidan keyingina qo'shiq xalq hukmiga havola qilinishi mumkin xabarlar bilan tanishdingiz bu va boshqa yangiliklar ozodlik nuqta org saytida ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling ozodlik radiosi kriminal o'n beshinchi iyul kuni o'zbekiston sobiq bosh prokurori davlat xavfsizlik xizmatining sobiq raisi ixtiyor abdullayev ustidan mahkama jarayoni boshlandi mavzu tafsilotlar bilan men umidbek firgana ru axborot agentligi xabar berishicha harbiy sudda borayotgan mahkama alohida maxfiylik iddaosi bilan mutlaq yopiq o'tkazilmoqda unga sudlanuvchilar yaqinlari ham kiritilmayotir aytilishicha mazkur jarayonda jami yigirma to'rt nafar sobiq amaldor sudlanmoqda ularning yarmi tergov izolyatorida saqlanmoqda qolgan yarmi esa garov puli va o'zbekistondan chiqib ketmaslik to'g'risidagi tilxat bilan sudga ochiqdan qatnamoqda deyiladi fergana xabarida umid <imit> shokirov raisligida o'tayotgan mahkamaga sudlanuvchilarning yaqinlari yollagan mustaqil advokatlar kiritilmagan sud vakillari sudlanuvchilarning bu advokatlar xizmatidan ixtiyoriy ravishda voz kechgani bois mahkamada faqat davlat bergan advokatlargina qatnashishini bildirgan ayni paytda bunday iddaoni tasdiqlovchi hujjat sudlanuvchilar yaqinlariga ko'rsatilmagan ixtiyor abdullayev oilasi yollagan advokat aytilishicha xizmat ko'rsatishdan voz kechgan o'n uchinchi fevral kuni ozodlik dxx raisi ellik uch yashar ixtiyor abdullayevning sakkizinchi fevral kuni lavozimidan bo'shatilgani o'n birinchi fevral kuni esa qamoqqa olingani haqida xabar qilgan edi oradan to'rt oy o'tib bu xabarni tasdiqlagan bosh prokuratura ixtiyor abdullayevning jinoyat kodeksining ikki yuz beshinchi moddasi hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish ikki yuz o'ninchi moddasi pora olish ikki yuz o'n birinchi moddasi pora berishda ko'zda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanayotganini bildirgan edi ozodlik manbalari ixtiyor abdullayev ishi doirasida mahkamaga tortilganlar orasida dxx raisining sobiq o'rinbosari jahongir egamov oliy sud raisining sobiq o'rinbosari bahodir dehqonov toshkent shahar prokurorining sobiq movini erkin abdullayevlar borligi aytgan bu ro'yxatda yana bir sobiq bosh prokuror otabek murodovning bor yo'qligi hozircha aniq emas joriy yil o'ninchi yanvar kuni jinoyatchilikning oldini olish borasidagi kelgusi vazifalarga bag'ishlangan videoektor yig'ilishida prezident shavkat mirziyoyev kuch ishlatar tizimlar rahbarlarini arqonni uzun tashlab qo'yganidan ogohlantirgan yaqin kunlarda jilovni tortishini aytgan edi ozodlik bilan ixtiyor abdullayev hibsga olingan kunlarda yozishgan mulozim iddaosiga ko'ra o'ninchi yanvardan o'n birinchi fevralga qadar o'zbekiston davlat xavfsizlik xizmatining yuzga yaqin xodimi ustidan jinoyat ishi ochilib ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llangan mulozimning rasman tasdiqlamagan iddaosiga ko'ra dhh tarafidan mirziyoyev oila a'zolarining telefon so'zlashmalari tinglangani va nazorat ostiga olingani bois ixtiyor abdullayev prezident uchun istalmagan shaxsga aylangan ozodlik tasarrufida bu ma'lumotning ham rasmiy tasdig'i yoki inkori hozircha yo'q o'zbekiston siyosat jizzax viloyati zomin tumanidagi byudjetdan maosh olib ishlaydigan tashkilotlarning xodimlari o'n yettinchi iyul kuni havo harorati qirq besh darajadan baland ekanligiga qaramay dashtobod zomin avtomobil yo'lining ikki chetini o't o'landan tozalash uchun majburan chiqarildi ozodlikka tibbiyot xodimlaridan kelgan bu xabarni tuman hokimligi mulozimi tasdiqladi tafsilotlar bilan men sadiriddin ashur zomin tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli qishloq vrachlik punktlaridan birida ishlaydigan ishdan haydalishidan qo'rqib ismi sir qolishini so'ragan farroshlardan birining aytishicha o'n yettinchi iyul kuni ertalabdan ular yo'l tozalashga majburan chiqarilgan kecha qvp mudirimiz menga va qorovulga ertaga yo'l tozalashga chiqasizlar dedi bugun ertalab o'roq va ketmon olib chiqdik kasalxonadan boshqa qvplardan ham yuzga yaqin sanitarkalar texnik xodimlar bor edi hammani katta yo'l bo'ylab bo'lib chiqishdi biz laylakuya degan posyolkaning oldidan o'tadigan katta yo'lning ikki chetidagi o't o'lonlarni o'rdik chopdik deydi farrosh ismi sir qolishini so'ragan tuman kasalxonalaridan birida ishlaydigan sanitarkaning aytishicha havo harorati juda baland ekanligiga qaramay ular o't o'rishga chiqishga majbur bo'lgan kun juda ham issiq yana asfalt yo'lning bo'yi yondiraman deydi internetda zominda qirq bir daraja ko'rsatyapti albatta bu soyadagi harorat endi tasavvur qiling asfalt yo'ldagi haroratni kamida ellik besh oltmish bor yonib ketyapmiz yo'q desak ishdan ket deyishadi nima faqat uchshoqday maosh oladigan sanitarka qorovullar baloga qolganmi yo'l bo'yiga javob beradigan tashkilotlar borku nega ularning ishini biz qilishimiz kerak axir prezidentimiz o'zi menga ko'zbo'yamachilik qilmanglar men hamma joydagi sharoitni yaxshi bilaman degan edilarku yoki prezidentimiz tug'ilgan yurtni chiroyli qilib ko'rsatish uchun bu paxta qo'yishmi deydi sanitarkalardan biri zomin tuman tibbiyot birlashmasining o'zini tanishtirmagan mulozimi kasalxona va qplardan sanitarkalar va boshqa texnik xodimlar majburiy hasharga chiqarilganini tasdiqladi bizdan ham ancha odam chiqarilgan bu hokimning buyrug'i biz bir narsa deyolmaymiz deydi mulozim zomin tumani hokimligining o'zini tanishtirmagan mulozimi byudjetdan olib ishlaydigan tashkilotlar yo'l tozalashga chiqarilganini tasdiqladi hududni tozalayapmiz hamma o'z tashabbusi bilan chiqqan yon atrofni yo'llarni tozalash bu yomon narsa emasku dedi mulozim ozodlikning nega endi tashkilotlar xodimlari ish vaqtida jajirama issiqda tozalashga chiqarildi degan savoldan so'ng mulozim aniqlashtirib o'zim telefon qilaman dedida aloqani uzdi o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev sirdaryo viloyatining sayxonobod tumanida qilgan chiqishda uning tashrifi uchun oldindan tayyorlangan ko'zbo'ymachilik ishlarini tanqid qilib shunday degan edi barcha rahbarlarni ogohlantirmoqchiman alohida agar bundan buyon bironta hudud tashrif oldidan aholini ayniqsa vrach o'qituvchi talabalarnin tozalashga obodonlashtirishga jalb qilsa bitta narsani bilinglar jazo juda qattiq bo'ladi qonun oldida man sizlarni hammalaringni jazolayman degan edi prezident shavkat mirziyoyev ozodlik radiosi o'zbekiston va dunyo o'zbekiston rossiya bilan harbiy texnikaviy hamkorlik masalalari bo'yicha hukumatlararo komissiya doirasida imzolagan hujjatlar asosida yangi harbiy texnika sotib oladi va eskisini modernizatsiya qilishni boshladi ayni paytda o'zbekiston harbiylari aqsh bilan ham munosabatlarni tiklashga urinmoqda tasilotlar bilan men umidbek joriy yil iyunda qurol aslaha va ehtiyot qismlar bilan ta'minotiga oid o'n ikkita yangi kontrakt kuchga kirdi rossiya harbiy texnika masalalari federal xizmati rasmiy ma'lumotiga ko'ra o'zbekiston rossiyadan bir nechta su o'ttiz m so'pka ikki trassali radiolokatsiya kompleksi pechora 2 m zenit raketa kompleksiga texnik xizmat ko'rsatish ustaxonasi protivnik g gamma d podlyot E, 31 bir komplekt faravr radiolokatsiya stansiyalari va aloqa tizimlarini sotib olishni rejalashtirgan rossiyaning Novaya gazeta nashri 2019 yilning 4 choragida o'zbekistonga 4 dona 2020 yilda esa yana 8 dona mi 35 m vertolyotlar berilishi to'g'risida o'z manbalariga tayanib xabar qildi rasmiy toshkent sotib olishni rejalashtirayotgan su o'ttiz m qiruvchi uchoqlari to'rt plyus avlodiga qarashli modernizatsiya qilingan harbiy mashinalardir putin hukumati bu uchoqlarni suriya hududida olib borilgan harbiy operatsiyalar davomida sinovdan o'tkazgan rossiyalik harbiylar rossiya o'zbekiston tarafiga harbiy texnika va qurol aslaha sotib olish uchun ikki yuz million dollar miqdorida kredit berilganini ham ochiqladi shuningdek o'zbekiston harbiylari rossiyadan bir nechta btr sakson ikki a transportyorlarni sotib olishga buyurtma bergani ham ma'lum ayni damda o'zbekistonning shavkat mirziyoyev boshqarayotgan hukumat amerika qo'shma shtatlari bilan ham harbiy sohada hamkorlik qilishga hozir ekanini ko'rsatmoqda o'zbekiston mudofaa vaziri general mayor bahodir qurbonov o'tgan haftada aqshga safar qildi aqsh rasmiylari o'zbekistonga bojxona va chegara xizmatlariga harbiy texnika yetkazib berish bo'yicha muzokaralar davom etayotganini bildirdi tarix fanlari doktori siyosatshunos artem uunyan shavkat mirziyoyev boshqarayotgan hukumat harbiy sohada olib borlayotgan ko'p vektorli siyosat o'zining foydali xususiyatlariga ega ekanini ozodlik bilan suhbatda bildirdi toshkent не uh, первый раз в принципе делает uh, ставку сразу на две силы uh, toshkent markaziy osiyoda ikki kuchga tayanish siyosatini birinchi marotaba olib borayotgani yo'q karimov ketgandan keyin ko'pchilikda yangi hukumat harbiy iqtisodiy sohada faqat rossiyaga tayanib qoldi degan xato fikr paydo bo'lgandi so'zsiz kreml vaziyatdan o'z maqsadlarida foydalanishga urinib ko'radi markaziy osiyo davlatlari xususan o'zbekistonning rossiya soyasidan chiqib mustaqil siyosat yurgizishga intilishi kuchli shu bois putin hukumati qurol asli hava texnikani imtiyozli narxda va kreditlar asosida yetkazib berayotgani rasmiy toshkent uchun juda foydalidir ammo rossiya bu yonbosishlar orqali o'zbekistonni tortishga urinishini kutish joiz вне всякого сомнения конечно же кремль будет пытаться использовать ситуацию в своих интересах dedi siyosatshunos artyom ulunyan <mustachal> ozodlik eshittirishlarini ejasat yetti hotbird o'n uch b sun'iy yo'ldoshlarida har kuni toshkent vaqti bilan soat yettidan to'qqizgacha o'n uchdan o'n to'rtgacha o'n yettidan yigirma ikkigacha tinglashingiz mumkin ozodlikni tinglayapsiz dasturimiz davomida o'n ikki yil xalqaro qidiruvda bo'lgan ravshan zalatoy oqlanib toshkentga qaytdia hamma jinoyatla aniq qilunh chegarachi askar qornidan o'q yeb halok bo'ldi ota o'g'lining o'ldirilganini iddo qilmoqda o'zini ota degan yigit ham emas otilgan o' ham o'zini otganga o'xshamaydi u namangan aeroportida imomlar <laughs> rossiyaga ketayotgan <laughs> <laughs> muhojirlarga <laughs> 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 ma'ruza <laughs> o'qimoqda chechenistonda hukumat ruxsat bermagan qo'shiqni kuylash taqiqlandi tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling ozodlik radiosi kriminal toshkentdagi bir nechta manbaning ozodlikka xabar qilishicha xalqaro jinoiy guruhlarga aloqadorligi iddo qilinadigan g'afur rahimovning jiyani jinoyat olamida ravshan zalatoy laqab bilan tanilgan ravshan muhiddinov o'n birinchi iyul kuni o'zbekistonga qaytgan bu xabarni ozodlik telefon orqali bog'langan ravshan muhiddinovning otasi bahodir muhiddinov tasdiqladi xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom ikki ming yettinchi yilda o'n sakkiz yashar bo'lgan ravshan muhiddinov o'zbekiston jinoyat kodeksining ikki yuz qirq ikkinchi moddasi bo'yicha ya'ni uyushgan jinoiy guruh tuzish va unga bevosita rahbarlik qilishda gumonlanib qidiruvga berilgan ichki ishlar idoralari ravshan muhiddinovni o'zaro janjallashgan ikki guruhdan biriga rahbarlik qilishda ayblashi ortidan u o'zbekistondan chiqib ketgan ellik sakkiz yashar bahodir muhiddinovning ozodlikka aytishicha oradan o'n ikki yil o'tib joriy yil aprel oyida o'g'liga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishini qayta ko'rib chiqishni so'rab prezident shavkat mirziyoyev nomiga maktub yo'llagan oradan ikki oy o'tib toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi tergovchilari u bilan bog'lanib o'g'liga nisbatan e'lon qilingan qidiruv olib tashlangani va o'n ikki yil muqaddam qo'zg'atilgan tergov ishi qaytadan ko'rib chiqilayotganini ma'lum qilgan bahodir muhiddinov ayni paytda agar o'g'li qaytib kelgach tergov tomonidan aybdor deb topilsa e'tiroz bildirmasligi haqida ichki ishlar xodimlariga tilxat yozib berganini ham aytadi muhiddinovga ko'ra <laughs> toshkentga qaytgach so'roq qilingan o'g'li ravshan ham o'n ikki yil muqaddam bo'lib o'tgan janjalning boshqa ishtirokchilari ham uning janjalga aralashmagani haqida ko'rsatma bergan tergov ishlari qaytib ko'rib chiqildi o'g'limiz mana qaytib keldi bu nimani jinoyat ishlari qidiruv nialar hammasi noto'g'riligi nima qilib ko'rib chiqilib ikki yuz qirq birinchi moddani jinoyat to'g'risida xabar bermaganlik to'g'risida ayb yozib topilib o'zini payti ugnligi tufayli bu ish bu dela yopildi uolimdan hamma jinoyatlar aniq qilindi ozodlik ixtiyorida ravshan muhiddinovning qaysi asosda oqlanganiga oid hujjat mavjud ravshan muhiddinovning o'zi ozodlik muxbiri bilan telefon orqali gaplashishni istamadi o'zbekiston huquq tizimi mulozimlaridan birining o'tmishdan ozodlikka aytishicha ikki ming to'qqizinchi yil sentyabrda interpol orqali qidiruvga berilgan ravshan muhiddinov istanbulning otaturk aeroportida ham hibsga olingan hibsga olingandan so'ng uch yil davomida istanbuldagi moltepa qamoqxonasida saqlangan va o'zbekiston tomoni ilgari surgan ayblovlar o'z isbotini topmagani uchun ozod etilgan biroq ravshan muhiddinov ikki ming o'n uchinchi yil oktyabrda birlashgan arab amirliklarida o'zbekiston talab bilan takroran hibsga olinib ikki oy davomida dubaydagi al avir qamoqxonasida ushlab turilgan bu gal ham o'zbekiston tomoni ilgari surgan ayblovlar o'z isbotini topmadi degan asosda ozod etilgan ravshan muhiddinovni yaxshi bilganlarning aytishicha yoshligida sochi malla bo'lgani uchun jinoyat olamida u ravshan золотой laqabini olgan u ilk bor keng jamoatchilikka shu yilning aprel oyida o'zbekistonlik axtam samarkandsкий laqabli axtam yoqubovga вор закон unvoni berilgani ortidan tanildi ozodlik o'shanda ichki ishlar podpolkovnigiga tayanib axtam samarqandskiyning o'g'rilar olamida tanilishi va vor закон ru olishda dubaydagi qamoqxonada do'stiga aylangan ravshan золоtoyning roli katta bo'lganini xabar qilgandi istefodagi polkovnikning iddao qilishicha ravshan mohiddinov ikki ming o'n uchinchi yil yozida uyushgan jinoiy guruh sifatida tanilgan birodarlik xalqasining yetakchi a'zolaridan biriga aylangan ozodlik yigirma to'rt soat siz bilan o'zbekiston va jahon yangiliklarini ozodlikda kuzating ozodlik radiosi hodisa o'zbekiston qurolli kuchlarining farg'ona viloyati quvasoy shahrining qirg'iziston bilan chegarasida sakkizinchi iyul tungi qorovullikda bo'lgan oddiy askar bobur mirzayev qorin qismidan o'q yeyib halok bo'ldi asli buxorolik marhum askarning otasi sobir mirzayev ozodlikka o'lim haqida berilgan ikki xil ma'lumot o'zida shubha uyg'otganini aytadi unga ko'ra buxoro shahar mudofaa ishlari bo'limi mulozimi o'g'lining özü o'zini o'zi otib qo'yganini tobutni olib kelgan harbiylar esa uning o'limi sabablari noma'lumligini bildirgan o'zi vrach bo'lib ishlaydigan ota o'g'lining o'zini otib qo'ygan ishonmasligi o'limning haqiqiy sabablari yashirilayotganini iddao qildi tafsilotlar bilan men sadriddin ashur o'zbekiston qurolli kuchlari sharqiy harbiy okrugi mulozimi askar mirzayev o'limini tasdiqladi va bu voqeaning harbiy prokuratura tomonidan o'rganilayotganini bildirdi u bola tungi qorovulda bo'lgan hozir harbiy prokuratura shu ish bilan shug'ullanyapti ayni paytda barcha mulozimlar prokuraturaga chaqirtirilgan hozir askarning qanday qilib o'q otar quroldan yaralanib o'lgani sababi aniqlanyapti hozircha aniq sabab chiqmayapti hamma surishtiruv ishlari olib borilyapti voqea joyidan ashyolar ekspertizaga olingan tergov ketyapti men sizga hozir u o'zini otib qo'ygan deb ham aytolmayman chunki aniqlamasdan turib sizga bir narsa deya Meyman, dedi mulozim marhum askarning otasi sobir mirzayevga ko'ra buxoro shahar mudofaa bo'limi mulozimlari o'g'lini o'zini o'zi uz otib qo'yganini aytgan ammo o'g'lining xarakterini yaxshi bilganini ta'kidlagan ota bunga ishonmasligini aytadi aytaman birinchidan u yoshligidan harbiy bo'lish ishtiroqida edi u har kun sport bilan shug'ullanardi har bir telefon <tüksiyon> qilib turganiga qo'ng'irog'iga dadajon zerikmang man boraman hammasi chiroyli bo'ladi hali o'qishlarga kiraman harbiy bo'laman har bir gapida harbiy bo'laman degan gapi bor edi uni deydi marhum askarning otasi sobir mirzayev mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i aytgan versiyaga ekspert vrach sifatida ham ishonmasligini ta'kidlaydi lekin manga hali u yog'dan danni kelgani yo'q buxorodagilar va har voyenkomat voyinkom shahar voyenkom ayyapti avtomatni bunday za qilib o'tirgan birdan o'tirib ketgan o'ziga tekkan deb aytishyaptida endi o'zim vrachman lekin nogironlik bo'yicha ekspertmanda endi o'g'limni bunaqa hech qanday xayolida bir narsa bo'lishi mumkin emas man farzandimni juda yaxshi bilaman yaxshi tushunamiz vrach hisobida yaqindan otilgan o'q qorindan otilgan o'q u atrofini jarohatlab katta kuyishlarni yuzaga keltirib katta kirishi bilan chiqishi bilan ham farq qiladida u narsa otilgan o'q masofadan otilgan o'q nimasiga o'xshaydi u deydi sobir mirzayev ota fojiadan beri bir hafta o'tganiga qaramay o'lim haqida rasmiy dalatnoma berilmayotgani ham o'z shubhasini yanada kuchaytirganini aytadi sobir mirzayev prezident virtual qabulxonasi ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilib ariza qoldirgani lekin hozircha hech qanday javob bo'lmaganini ham aytdi ozodlik o'n oltinchi iyul kuni harbiy prokuratura telefon raqamlariga to'rt marta qo'ng'iroq qildi lekin go'shakni hech kim olmadi bosh prokuratura matbuot xizmatining o'zini tanishtirmagan mulozim esa ozodlik radiosi degan kalimani eshitishi bilan eshitmay qolganini aytib darhol aloqani uzib qo'ydi o'zbekiston va qo'shnilar eronda avariya oqibatida halok bo'lgan sakkiz kishi afg'onistonlik o'zbek mehnatchilar jasadlari mamlakat shimolida dafn etildi mavzu tafsiloti bilan men olim ko'hkan kobuldan tanishtiraman mahalliy manbalarning ma'lum qilishlaricha yaqinda eron poytaxti tehronda yuz bergan avariya oqibatida olamdan o'tgan 8 kishi afg'onistonlik o'zbek mehnatchilar jasadlari shimoliy foryo viloyatining shirintakob tumaniga olib kelinib u yerda tuproqqa topshirilgan ushbu tuman aholisidan sherog'i totor o'g'lining bizga ma'lum qilishicha bundan bir necha oy oldin ish izlab eronga borgan mazkur o'zbek mehnatchilari taxminan 2 hafta oldin eron poytaxtida yuz bergan bir avariya natijasida halok bo'lganlar ularning o'liklari boshqa afg'onistonlik o'zbek qochqinlari hamkorligida erondan mamlakat shimoliga olib kelingan halok bo'lganlar orasida men bilan bir sinfda o'qigan yaqin do'stlarimdan biri ham bor dedi sher og'o o'tgan hafta sakkiz kishi shirintagohdan eronda mutarlari kominni tagida tasodim qilib ketgani sababli o'ldi bu davrada meni sinfimo'ltirgan bular ham bor edi bir oiladan ikki o'g'il yigirma besh yigirma olti yoshida hammasi o'ttizdan baland emas man shu ketganlar ikki ro'z oldin shirin tagofga keltirib toproqqa topshirdilar suhbatdosh bundan chamasi bir yil oldin noqonuniy yo'llar orqali ish izlab eronga o'tib borgan foryoblik o'zbek ishchilari ham eronda vafot etgan edilar dedi uzoq yillardan beri afg'onistonlik ishchilar ayniqsa o'zbek meh ish izlab eronga boradilar so'nggi yillar ichida afg'onistonning shimol viloyatlarida xavfsizlik vaziyati yomonlashgani shuningdek mamlakatda ish yo'qligi bois minglab kishi o'zbek o'spirimlari eronga o'tib borganlar afg'onistonlik o'zbek kuzatuvchi pirmuhammad to'roniy asosan ishsizlik va xavfsizlik bois o'zbek o'spirinlarini ming bir mashaqqatni qabul qilib chet el mamlakatlari ayniqsa eron va turkiyaga jo'nab ketadilar deydi avval ular ham ketadi eron va boshqa mamlakatlarga ko'proq o'qimagan javonlar bor edi ammo bo bu oxirgi yillarga bizlarni o'qigan ta'sil qilgan javonlarimiz ham eron tomonga ketadilar oz bir oylik bilan ishga kiradilar yo'llaga yo jiryon ishga ba'zan o'lib ketadilar keyingi oylar ichida eron milliy valyutasi qadrsizlangani bois bir qator afg'onistonlik o'zbek o'spirinlar eron orqali turkiyaga o'tib bormoqdalar mazkur ishchilardan ayrimlari turkiya politsiyasi tomonidan deportatsiya qilinsalar ayrimlariga ish topib daromad qo'lga kiritish baxti nasib etgan ozodlik ozodlik radiosi xalqaro hayot chechenistonda hukumat ruxsat bermagan qo'shiqni kuylash taqiqlandi tafsilotlar bilan hurmat bobojon checheniston madaniyat vaziri bovdi dayev ijtimoiy tarmoqlarda yurtdoshlari tomonidan mashhur bo'lib ketgan chechen pop xonandalariga hukumatning ruxsatisiz qo'shiq kuylash va konsert berishni taqiqladi dayevning musiqachilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuv haqidagi lavha chechenistonning davlatga tegishli grozniy tele radio tadikompaniyasida namoyish qilindi amaldorning so'zlariga qaraganda chechen xonandalari duch kelgan joyda va har qanday qo'shiqni kuylashlari kerak emas chunki respublikada ota hukumat va qonun bor lavhada ta'kidlanishicha so'nggi vaqtlarda youtube chechen urf odatlari va an'analarni chetlab o'tib keng omma oldida chiqish qilayotgan o'zini artist deb hisoblovchilar uchun maydonga aylanib qoldi shu bilan birga e an'anaviy chechen ansambllari va ijrochilari jahonning turli burchaklarida chechen madaniyati go'zalligini namoyon qilayotgani bu respublika madaniyat vazirligining ko'p yillik mehnati samarasidir grozniy jurnalistining so'zlariga qaraganda aynan vazirlik tomonidan tashkil etilgan mexanizm tufayli chechen usuli saqlab qolingan unda ortiqcha biror bir narsa yo'q bugungi kunda checheniston artistlari bu qat'iy libos va kamtarona ijrodir o'zini havaskor artistlar deb atovchilar esa checheniston respublikasida o'rnatilgan me'yorlar doirasidan chiqib ketishgan deydi kadr ortidan telejurnalist shundan so'ng madaniyat vaziri dayev o'zining xonasida pop ijrochilaridan birining ishtirokidagi klipni tomosha qiladi va bu klipda birorta ham so'z yo'qligini birorta ham naqorat yo'qligini ta'kidlaydi amaldorning aytishicha agar kimdir artist bo'lmoqchi bo'lsa unda albatta madaniyat vazirligi qoshidagi maxsus komissiya tomonidan tasdiqlangan repertuar bo'lishi kerak bu komissiya checheniston rahbari ramzon qodirov topshirig'iga ko'ra tashkil etilgan va qo'shiq musiqasi va so'zlari chechen madaniyatiga mos kelishini tekshiradi shundan keyingina ya'ni bu komissiya tomonidan rasman ma'qullanganidan so'nggina qo'shiq xalq hukmiga havola qilinishi mumkin va nihoyat daevning xonasida qo'shiqlari madaniyat vaziriga yoqmagan ijrochilar ayub baharatov imon temur bulatova xava elmurzayeva makka damayeva xava ustarxanova va zareta magamedovalar paydo bo'ladi ular o'rtasidagi suhbat chechen tilida bo'lib o'tadi kavkaz reali saytining tarjimasiga ko'ra daevning aytishicha e xonandalar o'z qo'shiqlarini munosib ijro etmayaptilar chunki ularda musiqa haqida tasavvur yo'q ularning checheniston tashqarisida va to'ylardagi chiqishlarini daim sharmandalikde atadi shuningdek madaniyat vaziri duch kelgan joyda va og'zaki kelgan qo'shiq kuylanmasligini ta'kidlaydi chunki respublikaning otasi hukumati va qonunlari bor bu masalada hazizlashishga hech kimga yo'l qo'ymaymiz deydi amaldor lavha yakunida taklif qilingan artistlar kameralar qarshisida ko'rinish beradilar va o'z bilganlaricha ijod bilan shug'ullanmaslikka so'z beradilar o'z navbatida telekanal muxbiri internet artistlarni fosh qilish ishlari davom etishini ta'kidladi ozodlik radiosining qisqa to'lqinlardagi eshitirishlarni har <laughs> kuni toshkent vaqti bilan soat o'n to'qqizdan yigirmagacha

ozodlikni tinglayapsiz o'zbekiston mintaqa va jahon yangiliklarini ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun